O'zbekistonda inson qadr-qimmati, ayniqsa ehtiyojmand va nogironligi bo'lgan shaxslar masalalari doimiy diqqat e'tiborda. Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi Surxondaryo viloyati hududiy filiali Barkamol avlod tarbiyasi, yosh avlodni qo'llab-quvvatlash, ota-ona mehridan bebaqra hamda nogironligi bo'lgan bolalarga mehr ko'rsatishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bugungi kunda nogironligi bor shaxslarimiz, ya'ni DSP bilan kasallangan bolachalarimizda inklyuziv yo'nalishda, ya'ni ularning ota-onalariga ko'mak berish maqsadida uy sharoitida ham o'sha farzandlarimiz bilan ishlash, ya'ni ularni ham faqat tibbiyotda yoki boshqa yo'nalishda emas, balki uy sharoitida ham ota-onalarimiz bemalol uyda bor narsadan foydalanib, o'sha bolalarimiz bilan uy sharoitida shug'ullanishlari mumkin. Masalan, shu uyda bor oddiy yong'oqlarda bu mablag' talab etilmaydigan narsalar. Hatto mana shunday yong'oqlar bilan mana psixologlarimiz, malakali psixologlarimiz ishlaydi. Ya'ni bu o'sha bolachalarning qo'lidagi harakatlarni, ya'ni uyg'otish, hammaga ma'lumki, detsi serebral paralish bilan kasallangan bolachalarda yuqori tonus bo'ladi, ya'ni his qilish, ya'ni o'sha reaksiya bildirish va boshqa holatlarda albatta, ya'ni bu bolalarning shu sensorika, motorika nimalarini rivojlantirish. Mana bunday oddiy kir yuvish uchun ishlatiladigan uy xonadonida bor narsadan bemalol foydalanib, ya'ni bolachalarni o'sha bolachalarimizning harakatini harakatga keltirish, ya'ni bu ya'ni ilinganda buni o'zida bo'ladigan harakatni uyg'ontirishga yoki mana bu yerda hozir yuqorida ko'rsatdim, mana ishlashyapti, ya'ni shu farzandlarimiz o'zining xohish istaklarini bildirishda yoki ota-onaga bildirish maqsadida mana bunday ranglarning farqiga borishi, o'sha bolalarning qay darajada intellekti qay darajada ekanligi va ba'zi bir o'sha nogironligi bor shaxs bolachalarimiz surunkali kasallik bilan juda stress holatga tushib qolishi, ota-onalari stress holatga tushib qolishi, mana shunday oddiy inklyuziv nimalar bilan, ya'ni ularga ko'mak berish maqsadimiz. Bu albatta o'z samarasini beryapti. Bugungi kunda masalan detski serebralni paralish va kasallangan bolalarimiz to'g'ri juda og'ir tashxisli surunkali yillar davomida davolanishga muhtoj ekanligi, lekin mana shunday oddiy inklyuziv yo'nalishda berilgan ko'maklar orqali, ya'ni o'sha oilaning sharoitini yaxshilash, ya'ni o'sha onaga yordam ko'rsatish, o'sha onaga va farzandga birinchi o'rinda yordam ko'rsatish maqsadimiz. Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi Surxondaryo viloyati hududiy filiali asosiy faoliyati bilan bir qatorda grant tanlovlarda ham faol ishtirok etib kelmoqda. Ana shu mablag'lar asosida yotib qolgan bemorlar, nogironlarga manzilli yordam ko'rsatilmoqda. Tibbiy ijtimoiy patronaj brigada a'zolari aholi o'rtasida tibbiy madaniyatni oshirish, yosh avlodni barkamol va yetuk qilib tarbiyalash, aholini reproduktiv salomatligini yaxshilash borasida sog'lom turmush tarzi, reproduktiv salomatlik, kamqonlik va uni oldini olish, OIDS, semizlik, geofandlik, voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish, erta va yaqin qarindoshlar o'rtasidagi turmush qurishni salbiy oqibatlari kabi mavzularda seminar va davra suhbatlari, tashviqot, targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Hozir qilayotgan massajimiz farz boladagi gipertonusni, mushaklarda bo'lgan tonuslarni pasaytiradi. Ham harakat qilishga undovlaydi-da, ham og'riqlar. Hozir ko'ryapsizki, bolada og'riq bor. Faqat bu o'ng oyog'ida bo'ladi. Chap oyog'ida bu og'riqni sezmayapti. O'ng oyog'ida ozgina og'riq beryapti. Biz bittagina massaj qilib qo'ymay, birdaniga buni gimnastika, lechib, davo gimnastikasini ham o'tkazyapti. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mana davo gimnastikalari bu. Oyoqlarni mana tizzadan bukish, mana bu yerda chon suyagidan nima qilishda? Mana bugun shunday qilib o'rgatamiz. Bu muolajalarimiz bilan ota-onalarga o'rgatganmiz, ayollariga uyda masalan bo'lib qolgan kunlari, kelmay qolgan kunlari uyda shu mashg'ulotni davom ettirish uchun. Mahmudjon yig'lamasdi, hozir ozgina sezib yig'layapti. Oldin kulib turar edi massaj qilganimda. Hozir ozgina bezovta bo'lyapti. Qo'llarini ushlashga harakat qilyapti. Oldin vaqti kelganida bolada reaksiya yo'q edi. Masalan
qo'liga, oyog'iga teginsa harakat qilmasdi. Hozir mana shu birinchi boshlanishdan kelganidan beri barmoqlarda harakat paydo bo'ldi bu bolada. Mana hali u balkim onasi o'zi tushuntirib berar. Barmoqlarda harakat bo'ldi. Og'riqni mana hozir sezyapti. Boshigacha massaj qilinadi. Yuzi, mimikalar, hammasini massaj qilamiz. Bu bolada o'zida prikus yo'q. O'zi chaynab yegan ovqatini hazm yutolmaydi. Onasi ezib beradi. Chunki harakat yo'q, muskullarda harakat yo'q, mimikasiga. Shuning uchun bizlar yuz qismiga polniy, obshiy, umumiy massaj qilamiz bolajonga. Har kelganiga umumiy massaj oladi Mahmudjon. Yo'q, lekin qarang mana oyog'ini qanday oldimunday tortmasmi? Ko'ryapsizmi? Mana tortib olyapti. O'sha bolada qancha aktivlik bor. Bola juda aktiv bo'lyapti. Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi Surxondaryo viloyati hududiy filiali O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va viloyat kengashlari huzuridagi jamoatchilik fondlari hamda xalqaro tashkilotlar tomonidan e'lon qilingan grant tanlovlarida ham faol ishtirok etib kelmoqda. Oxirgi 2023 yilda olib borgan loyiha dasturi davomida 499 ta nogironligi bor bolachalarimiz qamrab olinib, ular bilan tor doiradagi mutaxassislar, ya'ni bu defektolog, logoped, LFK xizmatlari. Bu bilan maqsadimiz nima? Bu bilan maqsadimiz o'sha ya'ni farzandi kasal bo'lgan ota-onamizning oila muhiti ham bir boshqacha bo'ladi, chunki uyida nogiron farzandi bo'lib turib, nogironligi bor farzandi bo'lib turib, ota-ona unga qanday yordam ko'rsatish. Albatta, davlatimiz tomonidan ular qo'llab-quvvatlanib, yana ularga shu inklyuziv yo'nalishida uy sharoitida, ya'ni o'sha uyda bor buyumlar yoki jihozlardan foydalangan holda, ya'ni o'sha bolalarning holatini yaxshilash, ota-onalarga yordam ko'rsatish maqsadida shu loyiha doirasida ish olib borildi. Bu albatta o'z natijasini berdi. Bugungi kunda bir qancha bolalarimizda, masalan, o'sha sensorika, motorikasida o'zgarish bo'lishi va o'sha yuqori DCP bilan kasallangan bolalarimiz yuqori tonusda bo'lganligi uchun ularning o'sha tonusning tushishi, u bolalarimizning даже yengilroq tashxisi bor bolachalarimizda, ya'ni keyinchalik yo o'qish, bilim olishga layoqati borligi, masalan, o'sha mutaxassislar tomonidan berilgan yordam orqali aniqlanib va ularga keyinchalik ham ular bilan bolalari bilan ishlash uchun qo'llanmalar berib borildi. 2023 yil Surxondaryo viloyatida UNICEF Yevroittifoqning moliyaviy yordami bilan mahalliy nochir oilalar va bolalarga, shu jumladan Afg'onistondan kelgan bolalar va kattalarga inklyuziv ijtimoiy xizmatlarni ko'rsatish bo'yicha yondashuv joriy etildi. Afg'oniston fuqaromiz, ammo bizga yordam bo'lyapti. Shu kelyapmiz, mana shu tibbiy ko'rikdan o'tdi. O'zi bo'lganiga qimirlaydi, yaxshigina to'xtaydi, keyin to'xtamasdan qimirlashlari yo'q. Faqat massajga kelamiz, massaj qilamiz. Keyin yaxshi o'zgarish ozgina yaxshi gapiradi, kuladi. Fond 480 nafar mahalliy aholi orasidan ixtisoslashtirilgan reabilitatsiya va moslashish xizmatiga muhtoj bo'lgan, shuningdek, nogironligi bo'lgan va alohida ehtiyojli bolalarni to'g'ridan-to'g'ri reabilitatsiya va psixologik qo'llab-quvvatlash xizmatlarini ko'rsatishga hissa qo'shdi. Bundan tashqari fondimiz tomonidan aholini reproduktiv salomatligini yaxshilash borasida murvat yordamlari ko'rsatiladi. Viloyat tibbiyot birlashmalari, viloyat shifoxonalariga o'sha kerakli bo'lgan dori-darmonlar, murvat yuklari albatta fond tomonidan beg'araz yetkazib berilmoqda bugungi kunda. Shu bilan birgalikda 18 yoshgacha bo'lgan bolalarimizning, ya'ni boshqa davlatlar bilan tuzilgan, ya'ni memorandum shartnomamiz orqali bu Germaniya, Hindiston, Xitoy, Ukraina, Rossiya bilan tuzilgan shartnomalar orqali bugungi kunda Surxondaryo viloyatidan 7 nafar farzandimiz Germaniyaning Friedensdorf International, ya'ni klinikasida bepul davolanmoqda va biz mana Turkiya davlati bilan, ya'ni sog'liqni saqlash yo'nalishida hamkorlikda ish olib borilib, ya'ni kuyishdan keyingi asoratlar va tug'ma
quyonlab tashxisi bilan kasallangan bolalarimizga shu bepul jarrohlik amaliyotlari o'tkazilib va bugungi kunga Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda tug'ma yurak nuqsonlari bilan tug'ilgan bolalarimizda, ya'ni VPS deyiladi, ya'ni VPS bilan kasallangan bolalarimizga ham bepul yordamlar jarrohlik amaliyotlari olib borilmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, bugun dunyoda 1 milliarddan ortiq odam nogironlikdan aziyat chekadi. Bu dunyo aholisining taxminan 15% ni tashkil etadi. O'zbekistonda ham bunday toifadagi odamlar soni kam emas. Nogironlarga qulay sharoit yaratish, ularga ta'lim berish, munosib ish o'rinlari bilan ta'minlash masalasi nihoyatda dolzarbdir.